وقد نزل عليكم في الكتاب ان اذا سمعتم ايات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره باب الجد والحد جد وحد حقدا nima degani bu jad degani nasiba degani baxt desangiz ham bo'ladi va had bo'lsa o'shani ziddi baxtiqarolik nasibasizlik nimaiki ishga bosh tuqsangiz bebahra bo'lib chiqaverasiz o'sha nasiba va baxtni ziddi had ya'ni rasululloh sallollohu alayhi vasallam hadisda aytganlar aytganla alloh berganini man qiluvchi yo'q va man qilganini beruvchi yo'q va nasiba egasining nasibasi yoki baxt egasining baxti ollohdan insonga foydasi tegmaydi ya'ni ollohdan olmaydi va aytadilar jadduk la kadduk degan emas nasibang o'zimizda buni yugurganniki emas buyurganniki deydiku o'sha gap mana qancha narsalar borki mehnating emas u nasibangni nasibangga qarab turibdi mehnat bilan erishaolmaysan nasiba bilan erishasan unga endi bo, işte, bu bir narsaga erishmoqchi bo'lgan odamga aytilayotgan gaplar emas o'tiraverdi bir narsa qo'ldan ketgan odamga aytilayotgan gaplar bu qancha harakat qilsa ham qo'ldan kelmaydi bir ish keyin unga aytiladi ha endi mehnatga qarab bo'lmaydida nasibada endi deyiladi ammo bir ishni boshlayotgan odamga aytilmaydi bu gaplar unda mehnat qil deyiladi yana aytishadi odamlarning eng baxtlisi shunday kishilar ekanki birinchisi qazoga qadar unga yordamchi bo'lib tursa hamma ishda işte, va shunga yaroqli odam bo'lsa keyin u ya'ni muso alayhissalom siratlarida ko'rdikku qazoga qadar yordamchi bo'lib turgan hamma vaqt u kishiga shunday fir'avn xondoniga borsalar fir'avn xotini kutib o'tiribdi bir odam o'ldirib qo'ysalar bir odam yugurib kelib qoch deyapti madinaga borsalar ayollar kutib o'tiribdi qaynota bilan hamma narsa qadar muhayo qilib turadi kishiga va shunga ahil u kishi yana ahil degani edi ya'ni loyiq endi buni qo'shib qo'yayotganini sababi agar inson o'zi ana shunday hamma yoqqa borsa unga hamma narsa muhayo bo'lib turishligiga ahil ya'ni loyiq bo'lmasa u istidroj bo'ladi balo u o'zi loyiq odam emas bir posiq qaromxo'r gunohkor lekin qayerga borsa ish bitib ketaveradi yengil bo'lib bu olloh tomonidan unga makr shuning uchun ham shu joyini qo'shyapti o'zing shu ahil bo'lsangda qazor qadar hamma narsa senga yo turaversan ammo odamlarni eng badbaxti bo'lsa na din na dunyosiga tegishli bo'lmagan narsalar bilan mashg'ul bo'lib o'tirgan odam buni hozir aytamiz o'yin o'ynab o'tirgan odamlarni ko'rasiz besh soat olti soatlab kompyuterda internetda o'yin o'ynab o'tiradiku na diniga na dunyosiga foydasi yo'q narsa va keyin biror kishiga o'zi ishonmaydi hammaga yomon gumon qilaverib va uning bu fe'llari yomonligidan birov unga ishonmaydi ana shundan baxqaro odam yo'q hammaga yomon gumon qilib birovga ishonmaydi hammadan shubhalanadi va endi buni bu qilig'ini ko'rgan odamlar ham keyin unga ishonmaydi ana shunda hammadan ajralib qolib maho bo'lib shunaqa qiyinchilikka uchraydi shuning uchun ham muna ashqna deyapti eng badbaxt odam abu asodi duai aytadi kishi uning harakati nasibasidan maqtaladi hatto gohida qilmagan ishi bilan ziynatlanib o'tiriladi va ba'zan badbaxtni ko'rasan badbaxtligi komil bo'lsa qilmagan ishi bilan malomatla o'tiriladi aytmoqchiki ba'zi odamlarni ko'rasan bir taqdirida nasibasi kuchliligidan hech qilmagan ishi bilan odamlar uni maqtaydi bunday qilib yuborgan bu kishi bunday qilib borgan deb ba'zi odamlarni ko'rasan bir taqdirida badbaxtligidan qilmagan ishi bilan uni yomonlab o'tirishadi hamma unga hamma ayb tashlab ya'ni endi agar bu ham din yo'lida bo'lsa ayb emas payg'ambarlar yo'li bu payg'ambarlarni ham qilmagan ishi bilan ayblashgan maqsad bu yerda en dunyoviy masalalarda aytyapti ziyodga aytishgan ekan nasiba nima deganda umr uzunligi dedi va kishi dushmanida e, ko'zi quvnaydigan narsani ko'rishligi ana shu nasiba ya'ni uzoq yashasangizda shu dushmaninizni olloh ko'zini quvnatsa ma bu ham bir, bir taqdirdan nasiba yana aytishar ekan sendan yomonlikni ketkizgan va yaxshilikni keltirgan narsadan ko'ra yaxshi nasiba yo'q kishiga berilgan eng katta baxt nasiba yomon ko'rgan narsalar sizdan ketsa yaxshi ko'rgan narsalaringiz kelsa yana habnaqotul qaysiy ismi yazidin sarvon degan odam banu qays qabilasidan xullas o'sha kishini bir tuyasi qochib ketgan ekan bir kuni keyin u kishi odamlarga e'lon beribdi kim tuyamni olib kelib bersa mukofotiga ikkita tuya beraman debdi odamr ajablanib bu nima qilganigiz bo'ldi endi undi olib kelganigizni foydasi bor bitta tuyani o'rniga ikkita tuyani berib yuborsangiz odatda mukofot o'sha talab qilingan narsadan kamroq bo'ladida to'g'rimi u hozir ko'proq mukofot qo'yyapti nima bu maqsad bundan deganda aytgan ekan faayna farhatul vujdan axir topish xursandchiligi qayerda qoladi ya'ni menga tuya kerak emas demoqchi bo'lyapti odam yo'qotgan narsasini topsa yo'qotgan bir narsasini yo'qotib qo'ysa bir joy yarimtadek bo'lib qoladiku ko'ngli qilib yoki o'g'irlab ketsa narsangizni masalan bir joyingiz uzilib ketgandek bo'lib qoladi qilib ya'ni o'shani endi topib olsangiz qanaqa xursand bo'lasiz menga o'sha xursandchilik kerak demoqchi bo'lyapti tuya emas shuning uchun o'sha bitta tuyamni topib kelgan odamga ikkita tuya va'da qilyapman degan yana sobiy aytadi agar ikki kishini bir mehnat jamlasa ularni qaysi biri mehnatiga pishiqroqligini bilmoqchi bo'lsang shunda ulardan qaysi birini rizqi qanaqa unga kelayotganligiga qara chunki ahmoq rizqi keng bo'ladi puxtani esa tor bo'ladi ya'ni ikkita odam bitta ishni yani, qilyapti siz ularni biridan foydalanmoqchisiz masalan bir ustami ya'ni shunga o'xshagan kim nima ish qilsa ham ya'ni quruvchimi kkalasi ham bir hish qiladi siz qaysi biri yaxshiligini bilmoqchisiz shundi nimaga qarab bilasan deyapti unda boshqa narsalarni qo'y ikkita sifatni taabbur qil ikkita sifat o'zi bitta sifatga borib taqaladi u ham yuki ularni rizqiga qarabdeyapti agar birini rizqi kam bo'lsa birini rizqi ko'p bo'lsa bilginki rizqi kami ishini ustasi bo'ladi rizqi ko'pi ishni ustasi bo'lmaydi chunki ahmoqlik ahmoq odam deyapti mana qayerda ahmoqlik bo'lsa o'sha yerda rizq keng bo'ladiqayerdaki agar puxtalik bo'lsa rizq tor bo'ladi bo'ladiyd bu gapni tushungan odam tushunadi bo'lmasam ko'rasiz mana shu gapni eshitib ham baribir o'sha ahmoqlar jirillab chiqishadi bekora aytibsan aqlli bo'lsa rizqking bo'ladi deb degan odam bekorni ham xoti kitobida ham dunyoni nima imom mavridiyni adabiddin va dunyo kitobida ham mana shu gapni ko'p gapirdik dunyoda oqil odam boy bo'lmaydi dunyoda qanchalik ahmoq bo'lsa odam shuncha boyiydi hammani kiydiradi urushadi yiqitadi odamlar bilan shunaqa aldab suldab o'zicha dubronlik qiladi oqil odam tor bo'ladi ana shu narsani mana ulamolar qadimdan aytib kelishgan shuning uchun ham usta olmoqchimisiz deyapti u hammadan zakazlar olgan u keyin u qo'li qo'liga tegmaydi puli ko'p ana shunaqa odamni olmang u ahmoqligi uchun shunaqa hamma narsasi ish besh bo'ladi i rizqi tor odam endi qizig'i hatto diniy ahli ilmlarda ham odamlar mana shu narsaga e'tibor qilmaydi aksar odamga qarasangiz ahli ilmlarni boylarga qiziqishadi masalan haligi mafiyalarga o'xshab qora mersedesda kelsa uni hamma olqishlar bilan kutib olsa qo'lida palon so'mlik soati bor yurganda gilam to'shab yuradi dabdaba ana shuni dunyodagi birinchi raqamli olim deydi endi agar bir shayxlarni ko'rsa oddiygina yurgan bo'lsa uni qarab nazariga ilmaydi shunaqa oa deydi ilmi jihatdan kar... qarasangiz aslida anai o'sha işte, mersedes yurgandan mingtasini qo'ysangiz mana bu yurgan odamga teng bo'lmaydi misol uchun aytamizku bizda odamlar o'zimizdagi shayxlarni nimaga haddidan oshirib yuborgan chunki ana shu boyligidan o'sha odamlarni nechtasini ko'rganmiz misrga borib misrni qishlog'ida haligi musurxonalarda yashab yurgan shayxlarni ko'rib nazar nazarga shayxmi shu deydi aslida o'sha shayxlar anavi shayxlar şeyhler, o'zimizdagi shayxlardan mingtasini yoniga olib kelib qo'ysangiz o'shandan ilimli lekin odamlar mana shu haqiqatlarni tushunmaydi dinda ham hatto birinchilikda mol dunyo bilan o'lchaydi kimniki ko'p bo'lsa o'sha birinchi deb o'ylaydi uni tilda aytmasa ham holati shuni ko'rsatadi ya'ni aslida aksi ekan qancha rizqtor bo'lsa odam shuncha aqlli degan mana shuning uchun ham aytdik pay'ambarimiz salallohu alayhi vasallamga mana ikkitasi taklif qilinganda boy payg'ambar bo'lish va kambag'al payg'ambar bo'lish qaysini tanladilar kambag'al payg'ambar bo'lishni tanladilar yoki ali roziyallohu anhu bilanaytikm murozllau anhu boy edilar ali roziyallohu anhu zuriyotlari ham hammasi kambag'al edilar kim afzal ali rasonu tomon afzal o'g'illari ham o'zlari ham morazanhudan ham o'g'illaridan ham